Uy qurish orzuyingizmi? Qurilishda talaygina mablag' tejab qolmoqchimisiz? Va uyingiz qishda issiq, yozda salqin bo'lishini xohlaysizmi? Muammolaringiz yechimi Ecover mineral vatasi. Ecover bilan uy devorlarini qurish va unga ketadigan xarajatlar 60% ga kamayadi. Chunki 10 sm qalinlikdagi Ecover qoplamasi 100 sm qalinlikdagi g'ishtli devor o'rnini bosa oladi. Agar uy qurilishida devorlarning umumiy yuzasi o'rtacha 300 kvadrat metr bo'lsa, u holda bunday uy qurilishida kamida 30 million so'm tejab qolish mumkin. Demak, mahsulotlarga kamroq xarajat qilinadi. Oson o'rnatilish sabab qurilish tezroq bitadi va qurilish ishlari ham kamroq bo'ladi. Bundan tashqari, Ecover bilan uyni isitish xarajatlari 70% ga kamayadi. Uyni sovutish xarajatlari esa 3 baravar arzonlashadi. Shuningdek, Ecover shovqinni samarali qaytaradi hamda namlik, zamburug'lar va mog'orlashdan ishonchli himoya qiladi. Ecover, biz bilan orzular ushaladi.